Assalomu alaykum. Bu video biz bilan hamkorlikda ishlamoqchi bo'lganlar uchun. Agar sizga bugun bor, ertaga yo'q bo'lmaydigan, hajmni ko'tara oladigan, muddatni ushlab beradigan ishlab chiqaruvchi kerak bo'lsa, Creya bilan tanishing. Creya keramogranit ishlab chiqaradigan yangi avlod zavodi. Biz 2024-yilda aniq maqsad bilan yo'lga chiqdik. Bozorga barqaror sifat, texnologik intizom va hamkorlar uchun ishonchli ta'minot tizimini olib kirish. B2B hamkorlar uchun muhim narsa barqarorlik. Creyada jarayon tizimlashtirilgan. Xomashyo tanlashdan tortib, ishlab chiqarish, калибровка va sifat nazoratigacha hammasi nazorat ostida. Bu yondashuv sizga bitta narsani beradi. Mahsulot bir xil standartda, bir xil sifatda, reja bo'yicha yetkaziladi. Bizning yondashuvimiz oddiy. Siz savdo va loyiha bilan ishlaysiz. Biz esa ishlab chiqarishni mas'uliyat bilan yopamiz. Creya hamkorlikni quyidagicha ko'radi. Barqaror ishlab chiqarish hajmlari va muntazam ta'minot. Partiya sifatining bir xil bo'lishi, uzoq muddat rejalashtirishga mos tizim. Dilerlar, qurilish kompaniyalar, dizayner studiyalar bilan ishlashga tayyor yondashuv. Agar sizda obyektlar bo'lsa, doimiy sotuv bo'lsa yoki dilerlar tarmog'ini kengaytirayotgan bo'lsangiz, sizga bir marta sotish emas, uzoq muddatli tayanch kerak bo'ladi. Creya aynan shunday hamkorliklar uchun qurilgan. Biz uchun B2B bu shartnoma emas, bu tizim. Tizimda esa eng katta qadriyat bu ishonch. Hamkorlik shartlari, dilerlik taklif yoki hamyonbop narxlar bo'yicha bog'laning. Creya bilan ishlashni boshlang. Barqaror ta'minot va ishonchli ishlab chiqaruvchi.